Vazirning xilvat qilishiga muridlarning e'tirozi. Dedilar: inkor emas bul, ey vazir, so'zimiz ag'yor so'zimas, bil axir. Ayriliq dardi bu to'kkan yoshimiz, jonimizday chiqqayohu vohimiz. Doyasi birla go'dak etmaydi bahs, yig'lagay yaxshi yomonni anglamas. Chang esakgar changni chalguvchi sen, nola bizdanmas, fig'on solguvchi sen. Nay esak bizda navo sendan erur, tog' esak aksu sado sendan erur. Biz-ku shohmot donasi, g'olib va mot sen sababsan bariga, ey xushsifot. Kim erurmiz, jonaro jonsan abad, senga hamrohlikka bormi bizda had? Biz ko'rinsak-da biroq yo'qmiz, fano, sen esa mutlaq vujud, foniy namo. Barchamiz shermiz, biroq bayroqda jam, hamlasi yeldan keluvchi dam-badam. Hamlamiz bordir, ko'rinmaydi shamol, ulki g'oyib biz bilandir bezavol. Bodimiz ham borimiz sendan ato, sen ijod etding bizim borliqni to. Yo'qqa borlik lazzatin etding nisor, aylading ishqingga yo'qlikni duchor. Qilma in'om lazzatin bizlarda kam, tortib olma may gazak jomingni ham. Gar uni olsang-da kim da'vo qilar, naqshila naqqosh nechuk g'avg'o qilar. Bizga boqma, tashlama ko'z har safar, qudrating qodirligingga sol nazar. Yo'q edik biz, yo'q edi bizda talab, sen eshitding ochmasak ham so'zga lab. Naqsh naqqoshu qalam qoshinda lol, ona qorni ichra bir go'dak misol. Qudratin qoshinda olam benavo, ignaning oldida ojizdek mato. Ulki dev gah odamiy aksin chizar, gohi shodlik, gohi g'am rasmin chizar. Qo'l qimirlatmoq uchun kuch o'zi yo'q, naf zarardan so'zlamoqqa so'zi yo'q. Izlatob Qur'onda bordir bul izoh, otmading otgan mahal sen der iloh. O'qni otsak bizga o'qning daxli yo'q, biz kamondirmiz, Xudo otguvchi o'q. Jabr emas, jabborlik o'lgay bul maqom, zikri o'lgay ohu nola zor mudom. Noilojlikka dalildir zorimiz, ixtiyoriylik dalili orimiz. Ixtiyoring bo'lmasa bul or nadir, bul nadomat g'ussayu ozor nadir. Pir murid ko'rguvchi qiynoq ne uchun, o'yni tadbirdan ayirmoq ne uchun? Sen desangar jabridan g'ofil bu jon, haq oyi bo'lgay bulut ichra nihon. Bunga bor yaxshi javob, qilgin amal, dinga birlash, bermasin kufring halal. Hasratu zorlik gahi bemorliging, asli bemorlikdadir bedorliging. Xastalikda ko'p chekarsan dard agar, har gunohingga qilarsan tavbalar. Har gunoh nopokligin anglab u payt, to'g'ri yo'lni aylagaydirsan niyat. Ahdu paymoning bo'lar bundan buyon, unga toatda bo'lurman begumon. So'ng ayon bo'lgusi ul bemorliging, senga baxsh etmish hushu bedorliging. Ey asl izlovchi, hikmat asli shul, kimki bemordir tuyar haq atrinul. Kimki bedor ersa dardu g'amga kon. Kimki ogoh ersa rangi zafaron. Qayda zoring anglasang jabrin agar, qayda jabbor zanjirin ko'rgan nazar. Kimki zanjirband desa shodul nechuk, kimki zindon ichra ozodul nechuk. Angla ko'rsang gar oyoq bog'langanin, senga shohing lashkari chog'langanin. Qilmagin zo'rlik zaif zotlarga bas, chunki ojizlarga zo'rlik xos emas. Ko'rmasang ul jabrini jim tur u payt, gar ko'rarsan ul nishoni qayda ayt. Qay bir ishga bo'lsa mayling har qachon, qudratingni sen ko'rarsan so'ng ayon. Qay yumushga bo'lmasa mayling nuqul, deysan aylab o'zni jabriy haqdan ul. Anbiyoga majburiy dunyo ishi, kimki kofir majburiy uqbo ishi. Anbiyo uqboga aylar o'zni yor, aylagay dunyoni nodon ixtiyor. Chunki har qush talpinib jinsi tomon, orqadan parvoz etar oldinda jon. Toki sijjin jinsidan kofir udam, keldi dunyo chohiga mos xulqi ham. Illiyundir anbiyo jinsin bari, illiyunga talpinar jon dillari. Yo'q bu so'zning oxiri, bo'lmas tamom. Boshda aytgan qissamiz etgay davom.